Keyingi savolni ko'ramiz. Demak, 56-savol. Oltin xlorid kislota va nitrat kislota aralashmasi ta'sir ettirilyapti. Quyidagi kompleks birikma hosil qildi. Azot, 2 oksidi va suv. Shu reaksiyaning o'ng tomondagi koeffitsientlari yig'indisini hisoblang deb savol berildi. Reaksiya yozib olsak, oltin plus H xlor plus HNO3. Xo'p, mavzu tushuntirish davomida mana mana shu modda bizga kerak. Hozir nomini oxirida ayta qolaman. Plus hosil bo'ldi. Vodorod, katta qovus oltin, xlor tor, katta qovus yopildi, plus azot 2 oksidi plus suv. Mana yozib oldim. Endi oksidlanish darajalarini qo'yib olaman. Nima o'zgarayotgan bo'lsa, o'shani o'zini yozaman. Oltin 0 dan o'zgarayotdi, qaranglar. Vodorod plus, xlor minus. Minusdan 4 ta bor. Vodorodimiz plusini inobatga olsak, yana plusdan 3 ta kerak. Plus 3 ga o'zgarayapti. Oltin oksidlanish darajasi plus 3 ekan. O'zgarganda. Bu yerda azotimiz plus 5, nitrat kislotada azot 2 oksidida esa plus 2. Nima o'zgarayotgan bo'lsa, endi yozib olishimiz mumkin. Oltin 0 dan oltin plus 3 ga. Orasidagi elektron farqi, ya'ni bu 3 ta elektron bergan bo'ldi. Demek 3. Azot plus 5'den azot plus o'zgarayapti. Orasidagi elektron farqi bu yerda ham 3. Ko'rib turibsizlar 3 3. Demek bitta son beriladi ve şu umumiy maxraj sifatida qaraladi-da. Koeffitsientlar bir-biridan tushadi. Demek mana bu yerda ham 1 bo'lgan, mana bu yerda ham 1 bo'lgan degan xulosaga keldik. Endi bu birimiz nitrat kislotasi ham shunaqa bo'lib o'tadi. Endi xlorid kislotamizdan nechta bo'lib ketdi? Xlorid kislotamizdan qaranglar, xlordan 4 ta ekan, demak H xloronligi 4 qo'yildi. Shunda vodorodlarimiz 4 plus 1 5 ta, bittasini ayirtishsak 4 ta qoladi. 4 2 ga bo'lsak 2 ta bo'lar ekan suvni oldida. Va kislorod atomlarini hisoblasak, bu yo tarafda 3 ta, bu yoqda 1 ta va 2 ta qo'shsak 3 ta. Raqsamiz mana teng bo'ldi. Endi savolda so'ralgan narsani yana bir o'qib olasizlar. O'ng yoki chap yoki ikkala tomondagi hozir bizdan aynan o'ng tomondagi so'ralyapti. 1 2, ya'ni 2 ga 2 ni qo'shsak 4. Jami 4 ta koeffitsient bor ekan o'ng tomonda. Chap tarafda so'ralsa nima bo'lardi? Chap tarafda so'ralsa 1, 4, 5 ta, 5 taga yana bittani qo'shsak jami 6 ta chap tarafda bo'ldi. Agar ikkala tarafdagi koeffitsientlar so'ralganda javobimiz 10 bo'lardi. Ko'rib turgan bo'lsanglar, qaranglar variantga. 4 ham bor, 6 ham bor, 10 ham bor. Demak, hozir bizdan o'ng tomonda so'raldimi? Demak, 4 degan javobda qolamiz. Ha, men bir moddani nomini aytmoqchi edim. H xlor va nitrat kislotasi birga kelishi shoh arog'i deyiladi. Shoh arog'i. Shunaqa nom bilan nomlanar ekan.